Bugün hiç kim e'tiborsiz qolmaydi. Xususan jurnalistika olamiga endigina qadam bosib kelayotgan yosh ijodkorlarimiz ham. Go'zal, yana bir narsani esdan chiqarmasligimiz kerak. Bizning kasbimizda shundayki, u qancha tajribaga ega, qanchalik ish, masalan, stajga ega bo'lishiga qaramasdan, katta jurnalistika ham, kichik jurnalistika ham birdek munosabat bildiradi odamlar. Chunki ularning salohiyatini birdek o'ylaydi. Shuning uchun ham kasbning og'ir tomoni shunda. Albatta, navqiron ham kasblarimizni unutganimiz yo'q. Aynan bugungi bayramona dasturda ularning ijodiy ishlaridan namuna berishga qaror qildik. Undan marhamat ko'ramiz, yosh muxbirlarimiz iste'dodli bo'lgan ijrochi haqida lavha tayyorlashgan. Dasturimizda nav qadam sahifasi. Barchaga salom. Musiqani ko'p tinglaymiz, insonga qanday ta'siri borligi haqida hech o'ylab ko'rmagan ekanmiz. Nima deysiz, Zuhraxon, musiqa insonga qanday ta'sir qila oladi? Mening fikrim qanchalik to'g'riligini bilmayman, lekin musiqa insonning kayfiyatini yaxshilaydi, stressni kamaytirishga yordam beradi. Shu bilan birga aqliy qobiliyatni rivojlantirishga ham yordam berar ekan. To'g'ri aytasiz. Azizlar, bejizga biz musiqa haqida gapirmadik. Sababi Navqadam sahifasining bu galgi qahramoni ham musiqaga chin dildan ixlos qo'yib, san'at sohasiga kirib kelayotgan yoshlarimizdan biri. Azizbek Sultonov qo'shiqlaridan birgalikda bahramand bo'lamiz. Счастливо постучалась двери. Не уже си ко мне верил и верил. Падал снег, лил рассвет, осень моросила. Столько лет, где тебя носила? Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой, ради этого встречи с тобой. Мерзя где-то ближе моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. Mening san'at sohasiga bo'lgan qiziqishim juda kichik davrimdan boshlangan. Balki bu sohani tanlashimga tog'am ham sababchi bo'lgan, deydi qahramonimiz. Men juda ham yoshligimdan bu san'atga qiziqqanman. San'at mening hayotim. Mening tog'am ham san'atkor bo'lgan. Men tog'am uyda repetitsiya qilganda men ham tog'amga qo'shilib ashulalar aytganman. Bog'cha paytlarimda bog'chada ham bog'chapalarimga ashulalar aytib berar edim. Meni ko'rib o'rtoqlarim menga olqishlab meni qo'llab-quvvatlashardi. Keyin meni uydagilarim, ayam va dadam tog'am kelishgan holda 26-chi bolalar musiqa va san'at maktabiga berishdi. Operada ham o'ziga yarasha qiyinchilik bo'ladi. Bular asosan fransuz, italiya tillarida bo'ladi. Qahramonimiz Azizbek shu kungacha juda ko'p tanlovlarda ishtirok etib, yuksak marralarni egallab kelmoqda. Masalan, Respublika yoshlar ovozi tanlovining Farg'ona viloyati bosqichida opera yo'nalishida 3-chi darajali diplom, Respublika yoshlar ovozi tanlovining Farg'ona tumani saralash bosqichida faxrli 1-chi darajali diplom, Kamalak yulduzlari bolalar ijodiyoti festivalining Farg'ona tumani bosqichida diplom bilan taqdirlangan. Buyuk ipak yo'li xalqaro folklor musiqa festivali doirasida o'tkazilgan ko'rik tanlovida esa faol ishtirok etganligi uchun mukofotlangan. Hakamlar ijroga, falsh aytmaslikka, to'g'ri nafas olib, qayerda nafas chiqarib, shu to'g'ri aytishga ahamiyat berishadi. Ota-onam menga ishonadi, doim duo qilishadi. Shu duolar sababi men 4 yil musiqa maktabida yaxshi o'qidim va a'lo baholarni oldim. Ijodkor yigitning orzulari juda ko'p. Eng katta maqsadlardan biri katta sahnalarni zabt etish, lekin bu katta mehnatni talab etadi. Azizbek buni yaxshi biladi. Ustozlarining saboqlari bilan ana shu marrani kelgusida albatta zabt etishga ishonchimiz ortdi. Biz ham yosh va iste'dodli yigitga yanada ko'proq ijod qilishini, kelgusida mazmunli qo'shiqlar muallifiga aylanishini tilab qolamiz. Azizlar, sizda ham mana shunday qobiliyat bo'lsa, aslo qobiliyatligicha qolib ketishiga yo'l qo'ymang. Unutmang, siz harakat qilmayotgan insonlardan doim bir qadam oldindasiz. Shunday ekan, aslo harakatdan to'xtamang. Sizlar bilan Navqadam sahifasida Fatimaxon, Zuhraxon, Komilvalar bo'ldi.